Bugatti dachani tog'yon bag'ridek obzorini YouTube'ga boshladi. Assalomu alaykum. Ketdim mana ota-onalar xonasini, yotoqxonasidan boshlaymiz. Bu sizlarga hamma qilgan ishlarimizni sanab beramiz. Devor apshipkalari barchasi podsetkalari bilan, azilenalari, teylar MLMDF, tepalari krashinli bo'lgan. Spalni kravatlar, tumbalari, matraslari va devor apshipkalarimiz hammasi stroyniy shkaflari bilan, patvining orqasi bu akrildan bo'lgan. Krashinli MDF, LMDF bilan aralashtirib qilganmiz. Hammasini patvilar bilan birga, podsetkalar bilan bo'lgan. Tumbalar. Bu ota-onalar yotoqxonasini bittasi dachada joylashgan va MDF eshiklarini hammasini qilganmiz. MDF eshiklar krashinli bilan shponni yo'g'lashtirilgan. Bu ikkinchi ota-onalar yotoqxonasi. Kattalar uchun bu dacha arendaga beriladi. Bu dachani qilganimizga o'zi 1 yil bo'lgan. 1 yildan bir holatini ko'rsangiz bo'ladi. Mebellarimiz hali hech qanaqa muammoli bo'lmagan. Ikkita muammo bo'lgan ekan. Hammomda suv toshgani uchun eshigimizning parokiga kelib sep berdik va oshxona mebelida suv toshirishganiga tortmalarni xos tushganini ham ko'rsatishgan ekan. Buni orqalari polni mягкийdan обивка bo'lgan. Kravatlari hammasi. Yo'llarni ko'ryapsizlar, bo'rttirib ishlaganmiz kravatini. Bu hammasi dizaynskiy proyekt. LMDF bukkanmiz. Patvilari va stroyniy alyumin opravali stvorkalarimiz bo'lgan. Podsetkalar bilan. Undan keyin bu yoqdan ko'rsangiz bo'ladi. Devor apshipkalar LMDF dan boshlangan. Tepaga perxodashchiy bo'lib, televizorning zona, PlayStation bilan bu devor hammasi biz apshipka qilganmiz. Rigel bo'lgan, rigelni yopganmiz. Patvilar bilan, orqalari bilan, LMDFlar bilan, hammasi bilan bitirganmiz podsetkalar bilan. Mягкий zona. Bar sifatli-nar mazada bar. Bu 1 yil bo'lgan, bu yerda 40 tadan oshiq har kuni bu eng katta O'zbekistonning top dachalardan bo'ladi. Eng ko'p odam kiradigan dacha. Har kuni odam bo'ladi. Bu PlayStation zona, PlayStation'ni bilasizlar, bolalar bemalol o'ynab, kulib, sakrab, dumalab o'ynaydigan joy. Kolonnalarni ko'ryapsizlarmi? Kolonnalar hammasi LMDF dan qilganmiz. Agar malarka bo'lganda qatlaridir, chetlaridir urilib, pastda malarka joylari ham bor, uchgan joylari bor. Podsetkalar bilan qilingan bu hammasi. Undan keyin patologlar ham dizaynskiy proyekt bo'lgan. Bu yerda o'rslov bilan patologning shirmasini to'g'rilab, совместный qilib qilingan. Podsetkani ichkariga kirgizib turib. Va kompyuter stollari 10 ta odamga to'g'rilab kompyuter stol qilingan. Bu hammasi loftdan yasaganmiz, o'zidan mahsulot va parashkoviy kraska sepilgan. Parashkoviy kraskani hamma biladi. Juda sifatli, juda baquvvat bo'ladi. Kolonnalar apshipkasi va devorli hamma apshipkasi LMDF dan bo'lgan. 3 ta etaj. Tepaga mansardadan boshlab pastgacha bo'lgan barcha devor apshipkalari LMDF dan bo'lgan. Bu LMDF dan bo'lganini keyin bu yil uje shpollar, daraxt teksturalilar, tabiiy narsalar qaytib moda bo'lyapti. Buni ko'rsangiz bo'ladi, o'zi suvli beradi. Bag'rdilik ochadigan, maza qiladigan bo'lganda, dacha dam oladigan bo'lgan. Bu bolalar yoki
yotoqxonada kazarma deymiz. Polni devorda mягкий обивка, tepasi LMDF azelena bilan qilingan. Mягкий обивкani qochirganmiz va har bitta tumbuchkada включателlar qo'yilgan. Qaysi biri xohlasa yoqib o'chiradi va zaryadga qo'yilgan USB ga to'g'rilab, tumbalari hammasi navisnoy. Shkoplar rigillarni o'ynab, obmanka qilib, shkoplar stroyni shkoplar yasalgan. Har bittasining ichiga kiyimini qo'yadigan veshelkalar bilan to'g'rilab, stroyni shkoplar yasaganmiz. Bu bitta bolalar yotoqxonasi. Bu endi sanuzillarda biz hech narsa qilmaganmiz. Bu tahoratxonasi. Bu yana bitta bolalar yotoqxonasi. Devorlarning obshipkasi. Bu patologlarni ham qilganmiz. Narigi xonani ko'rsatishdan chiqdi. Patologlarning LMDFlarini ham, stroyni shkaflari, barcha plintuslarni ham qilganmiz. Hamma plintuslari bizning mahsulotimiz bilan chiqqan. Bugatti Dacha'ni ikkinchi etajdan birinchi etajga tushdi. Birinchi etajda qilgan ishlarimizni hozir bir chekka narsamiz. Kolonnalarni hammasini tepada boshqacha podsvetkali, pastda taroqli qilib, kolonnalarni LMDFdan obshipka qilganmiz. Barcha MDF eshiklar, bu yoq tomonda kolonna va televizonaning orqalarini hammasini LMDFdan qilganmiz. Bular hammasi yonadi, shaxmatli bo'lib. Teyda televizorda bu yerda karaokeni hamma nima deydi, karaokeni kallasi, miyalari shu yerda turadi-da. Va yana bitta kattalar, ota-onalar uchun yotoqxona. Bu hammasi krashnidan bo'lgan va tabiiy shpondan, yong'oq shpondan bo'lgan arexdan LMDF bilan aralashtirib, stroyni shkopda kravatlari bilan barchasi bo'lgan. Bu har bittasini o'ziga to'g'rilab qora krashni taroq qilganmiz va MDFdan yig'ganmiz. Keyingisi bu yoqda mana toza o'rnamiz. Endi buni hozir yoqib olsak. Mana tog' qilib ishlangan LMDFdan hammasi barchasi. Ramkalari bilan billa, chetlari ham hammasi LMDFdan qilingan, devor bilan bir xil rang bo'lib ketgan, atachentega o'xshagan LMDF ishlatganmiz. Va kuxonniy mebelimiz. Bu yerda elektriklar ham ishlashyapti. Tibolli bo'lgan. Hamma kuxonniy mebelimiz usti toshdan bo'lgan, sun'iy kamindan bo'lgan. Astroklarimizni ko'rsanglar, teylariga podsvetka aylantirilgan, havoda turganga o'xshab. Va alyumiy oprava qo'yilgan. Shpon bilan uyg'unlik bo'lgan. Bu tabiiy arex shpondan bo'lgan. Botda texnika qo'yganlar ozgina xatoligi bo'lgan. Suv toshganda, bot ishlab turishganda suv toshib, korpusga suv toshgan joylarni to'g'rilab berdik. Ilojsiz bo'lsa qo'ydirayotganlarda mutaxassislarni yaxshisin chaqirsanglar, texnikani garantiya berib, texnika qo'yib ketayotganda teylarni germetikasiga, izolyatsiyasiga yaxshilab qarasanglar, yaxshi bo'ladi. Moykalarning hammasini teydan nijniy qilib qotirganmiz. Moykani nijniy qilib qotirilgan sababi artganingizda, tozalaganingizda mana bu moykani borti turmaydi, ichiga tushib ketadi. Juda qulay, juda oson bo'ladi. Shunday sidirib tozalasa bo'ladi. Bu hammasi krashnidan bo'lgan. Va obshipkalarni aytdim. Bu yerda men mягкий zonani ham biz qilganmiz. Ozgina bu yerda hozir dachi ishlamayapti, tozalash ishlari bo'lyapti. Biz ham bir ikki narsasini qilib berdik. Va materiallarni ham ko'rsanglar bo'ladi. 1 yil bo'lgan bunga, 1 yildan oshiq bo'lgan. O'zi ko'p biznes kurslari, ko'p coachlar kelgan, ko'p farmatsevtlar, ko'p juda katta gruppalar bo'tga chiqadi. Chiqqanda ham mana shuncha odam o'tirganda ham yaxshi sifatli narsa ko'p chidab turadi. Bu joy lekin zo'r qilishgan. Mana shu azelenani olib qo'ygan bitta. Boya bu включатель ko'pligidan shaxmat yonadi deyilgan joy bor edi. Mana har bitta shaxmatning orqasi shaxmatday qilib podsvetka qo'yilgan bo'tga. Bu yerda yaxshi elektrik ishlagan. Bizlar bilan birga har doim uylarda ishlaydiganda dizayn proyekt bo'ladigan bo'lsa, proyekt bo'lgandan keyin mebelchi, malar, elektrik, santexniklarni birga uyg'unlashtirib ishlasanglar, ishinglar ko'p ham bo'lmaydi, juda foydali bo'ladi va sizlarga ekonom bo'ladi. Elektrik bilan birga ishlasa, bizda ko'proq elektrik, santexnik bilan birga ishimiz bo'ladi-da. Oson chiqamiz, perdelka degan narsalar bo'lmaydi. Hammamiz bir-birimizga qatdan nima chiqishini aytib ketamiz. Shu joylarga to'g'rilab qilinsa, asab ham buzilmaydi, pul ham ketmaydi, vaqt ham ketmaydi.
tepadan boshlanib 3-etajdan 1-etajgacha polni LMDF tavshifga qilganmiz. Burchaklariga o'zi nakanechniklari qo'yilgan. Bu yerda qilgan ishlarimiz oxirgi etajimiz. Mягкий mebel. Har bitta etajga o'zini proyektiga to'g'irlab, o'ziga moslab mягкий mebel qilganmiz. Buni ham ko'rsanglar bo'ladi. Bu chunki eng oxirgi игровой zonada bemalol o'tirib, dam olib, oshna-og'aynilar bilan PlayStation o'ynab, bilyard o'ynab, gaplashib, choy ichib o'tiradigan joy edi. Bu yerda golf ham bor. Golfni ko'rdinglarmi bilmaymiz. Golfning polasi ham bor. Bu yerda xato va to'g'rilarni aytamiz deganimiz sababi mana bu yerda bizga kiyim ilishga devor nishasi kichkina bo'lganda, bu yerda 45 talik shkoplar bo'lganda, 45 talik shkopga klient bizga mana ichiga o'rin ko'rpa terib qo'yishganda, ko'rpa mana shunaqa ochilib, xunuk holatda bo'ladi. Shunaqa narsalar bo'lmasligi uchun shkoplarni to'g'ri joy qoldirib, to'g'ri yasalsa, bunaqa chala ochilib yotmaydi. Biz o'rin ko'rpa uchun mana bu yerda joy qoldirganmiz-da. Bu yerda sklat qilib foydalanish boshlashgan. Mana quplanadigan qilingan hammasi, barchasi quplanib turadi. O'rin ko'rpa o'tda bo'lish kerak edi. Sizlar zakaz berayotganingizda teg'zadaniyani to'g'ri bersanglar mebelchiga. Mebelchi shu teg'zadaniyaga qarab yasasa zo'r bo'ladi hammasi. Bizga bo'lmaydi bu yerda kiyimlar deyilgandan keyin, kiyimga qilingandan keyin o'rin ko'rpa qo'yilgandan keyin eshiklar shunaqa qing'ir-qo'shiq bo'lib, ochuv, chala yopiq bo'lib turadi. Bu juda xunuk bo'ladi. O'zingizlar ko'rganinglar, asabiylar buziladi. Asabiylar buzilmasligi uchun qatga nima qo'yish kerakligini, nima xohlaganinglar, sizlarning uyingizda qanaqa nimaga talab borligini aytsanglar, o'sha talabga qarab yasalsa, bu oxirgi kazarmani mana dodasi shu yerda bo'ladi. Kazarma deyiladi. Bu yerda mana oq materiallar bilan qora materiallarni hozirgi kunda teddy material deyiladi. Teddy materialdan qilganmiz. Oq va qoradan emas, qora va sariq materiallardan. Juda sifatli bo'lgan. Bu yerda ham men o'zim ham bolalarim bilan chiqqanman, qarindosh urug'lar bilan chiqqanmiz. Ancha bolalar o'ynaydigan eng zo'r joyi va eng ko'p o'ynaydigan bolalar sakrab ham o'ynaydi. Klientlarning ham bolalar juda ko'p sho'x bo'lar ekan aytishdi. O'sha sakrab o'ynaganda mana bolalar yiqilganda ham kravatlarning chetini buni yana takroran aytaman, hammasi mягкий bilan o'ralgan. Urilsa ham, yiqilsa ham xudo xolisa hech narsa qilmaydi. Tumuchkan ustida yiqilib tushmasa bo'ladi. Va bitta tumuchkamiz hammasini ko'rgan bo'lsangiz, tumuchkalarimiz havoda turadi, osilgan. Bolalar bittasini ustiga sakragan ekan, bitta tumuchkamiz tushib ketgan ekan, uni boshqatdan qotirib berdik. Shunaqa holatlar bo'lishi mumkin. Shuning uchun biz 1 yil davomida garantiya beramiz va garantiyamizga sodiq qolgan holatda kelib shunaqa muammolar bo'lsa, bu bizning aybimiz bilan bo'lmagan muammo bo'lsa ham bizga kelib to'g'irlab xatolarini yechimini qilib beramiz. Xato deb aytolmaydi-yu, lekin shu bo'layotgan muammolarni hal qilib berib ketamiz. Ko'rdinglar, bu hammasi ortopedistik HB materialdan bo'lgan matraslar qo'yilgan. Juda sifatli bo'lgan, o'zimizga juda yoqadi. Afzal Group har doim o'ziga yoqqan narsani birovga taklif qiladi. Bu dachamiz, bu o'tgan yilgi 3 ta katta dacha qilgan bo'lsa, eng kattasi bor. Bundan tashqari 2 ta dacha qilganmiz va buni ko'rgandan keyin past ikkisi Infinity bilan Skyline degan dachalar hozir bizga mebellarni zakaz berishdi. Ertagindan u ishlarni ham boshlaymiz va unda sizlarni xabardor qilamiz. Ko'rib turinglar, hamma qizuvlari, zo'rlari, sifatlilari ko'rsatib sizlar uchun bahramand qilib. Hammasi hali oldinda deydi-yu. Ko'rasizlar sifatni. Maqtanmaymiz. Hamma aytadi, bizning sifatimiz zo'r, vaqtimizga qilamiz. Bizning ishimizni ko'ringlar, ishimizni o'zi gapirsin. Bo'ldi deydi-yu. Aloqaga chiqinglar, bizni sizlarni xursand qilsak, biz mamnun bo'lamiz. Sog' bo'lasizlar. Yaxshilikni ko'rishinglar keyingi YouTube'larda.